Доставка si mutlaqo bepul. Vodiy Toshkent bo'ylab pulini uyingizga borganda berasiz. Shunaqa so'rilar haqida eshitganmiz. To'liq ma'lumotni usta akamizdan olamiz. Assalomu alaykum, Foyda uz obunachilar, yaxshimisizlar? Shu turishi 3 million so'm, 2 o'nga 270, 8 kishilik varianti, 2 слой laklangan, pollari shipon, hamma yog'i mustahkam qilingan, 5 yil garantiyasi bor. Turishi 3 million so'm. Toshkent shahriga ham, vodiy bo'ylab ham 3 million so'm. Bunisi sal kattarog'i, 10 kishilik varianti. Buni quyosh fason deyiladi. Shokolad цвет, pollari shipon, lagasi to'rttadan tashalgan. Buni narxini xontaxtasi bilan komplekt 3 million 600 ming qilib beraman. Xontaxtasi kerak emas deyishadigan bo'lsa, 3 million 300 ming so'm. Бесцвет li varianti, bu ham 3 million 300 ming so'm, 230 ga 280 aka. Endi bunisiga bitta baho berasiz. Buni razmeri 2,5 ga 3, oyoqlari 14 ga 14, taxtalari qalinligi 5, pollari shipon emas buni. Buni narxini, xo'p, hozirda 4 million 300 mingga заказ ga qilib berdim. Buni наличие da hozir ikkita bor. Zo'r. Qolganlarini ham telefon qilsa, Albatta, tushuntirib rasmlari beriladi. bor, tashlab beraman, aloqaga chiqishaversin.